Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bugun sizlar bilan o'rganadigan tovush va harfimiz F tovushi va harfi. F tovushi undosh tovush hisoblanadi. Talaffuz qilayotgan vaqtimizda labimiz yuqori tish qirralariga yaqinlashadi. Ular o'rtasida tor bo'shliqdan havo o'tib, tovush hosil bo'ladi. F F tovushini daftarimizga yozib, kitoblarimizda o'qisak, F harfiga aylanadi. F tovushi va F harfi ishtirok etgan so'zlarni ko'rib chiqamiz. Fil Favvora Flamingo Fasl Fazogir Aziz bolajonlar, F tovushi va F harfi haqida tushunchalarga ega bo'ldingizmi? Ana endi ular ishtirok etgan she'r, maqol hamda topishmoqlarni birgalikda yod olamiz. Faxrimsan, aziz vatan. Faxrlarga to'laman. Unib, o'sib bag'ringda senga qalqon bo'laman. Farzand baxti Ona taxti, farzand kamoli, ota jamoli, o'zbek xalq maqoli. Uning bordir xartumi, quloqlari va dumi, ko'rinishi bahaybat, uni ham toping albat. Topishmoqimiz javobi fil. Aziz bolajonlar, bugungi qisqa darsimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, salomat bo'ling.